Shu ukam bilan jicha gaplashib bo'lsam, baribir sun'iy miya o'ylab topish kerak insoniyat deb o'ylayman-da. O'ziniki уже iCloud topib oldi, to'g'risi haligi. Haligi odamlarning miyasiga chip qo'yilyapti ekan desa, hech yo'q, meni ukamning miyasiga ham bir Tetrisnikidan bo'lsa ham qo'yib beringlar degim keladi, to'g'risi bu. Qanday mana maza qilib o'tirsiz, oldingizga kelib turib, aka, bu Gagarin Oyga uchgan kun bor edi. Ha. Ana shu kun mana kosmonavtlar kuniga mo'ljallab uchgan ekanda deydi, qarang. Dunyo sir yashiribdi, men topibman. Qanaqa ukangiz bor? Shu sirni o'rniga seni yashirib qo'ya olmaydimi, to'g'risi bu. Dunyo. Qarang, bu logikada o'ylasak, mustaqillik kuniga mo'ljallab mustaqil qilishgan ekanda bizni desam, ha deydi. Qarang, bizni kattalar ham baribir aqlli odamlarda, baribir ancha ziyoli insonlar. Mush ot menga deyman. Nimaga? Yo'q aka, uyat emas. Men uyatmayman, man aka deyman. Qanday qilib bu, qanday urib bo'lmaydi buni deyman-da man. Misol, restoranda o'tirib stakanga kola quyib olib, non tegizib yeb o'tiradigan odam, shirinlik sotadigan joyga kirib, aka, sous berib yuboring bitta.